Hudud gaz jizzax gaz ta'minoti filiali kadastr geoinformatsion tizimini joriy etish bo'limi tomonidan filialning gaz ta'minotiga javobgar bo'lim yetakchilari uchun amaliy seminar tashkil etildi. Seminarda tizimni raqamlashtirish, aholiga gaz uzatuvchi liniyalar faoliyatini onlayn nazorat qilish masalalari muhokama etildi. Tashkil etilgan seminarda viloyatimizning oldis hududlariga gaz yetib borish tizimini samarali tashkil etish masalalari muhokama etildi. Tan olish kerakki, qish mavsumida iste'molchilarning tabiiy va suyultirilgan gaz manbalariga bo'lgan talabi oshishi natijasida tizimda ko'plab muammolar uchrab turadi. Filialning kadastr geoinformatsion tizimni joriy etish bo'limi mutaxassislari ana shunday avariya holatlari sodir etilishining oldini olish maqsadida tizimda onlayn nazoratni yo'lga qo'yish, har bir gaz ta'minotiga javobgar shaxslarga kelgusida zamonaviy kompyuter va mobil qurilmalar tarqatish kabi bir qator masalalarni muhokama etishdi. Raqamlashtirilgan, ya'ni onlayn nazorat tizimi ishga tushgandan so'ng viloyatimizdagi markaziy gaz liniyalari barcha tuman, shahar, qishloq va ovullardagi tabiiy gaz quvurlarini, gaz ta'minotini onlayn nazorat qilib borish imkoniyati yaratiladi. Bu esa tizimda muammo va kamchiliklarning oldini olishga yordam beradi.